Hurmatli tomoshabinlar, bugungi davramizga O'zbekiston xalq baxshisi Norbek aka Abdullayevni taklif qilganmiz. Marhamat, ustoz. Rahmat. Kelibsiz. Avvalambor rahmat meni taklif qilibsizlar bu yerga. Albatta, man bo'lgandan keyin shu yerda baxshilar tarixi, baxshilar hayoti, baxshilar faoliyati to'g'risida suhbat bo'lishini bilaman. Salomat bo'ling. Dastonda bir so'z bor. Ha. Hozir dum oshkora bo'lib ketgan, hammangiz eshitib qolasan, geosiyosiy degan suhbatni. Lekin bizda dastondagi biyoqiyosiy, siyosiy emas, biyoqiyosiy. Bu degani qiyos qilib ko'r, taqqoslab ko'r, o'tmishga nazar sol, oldinni ko'zla degan ma'nolarni beradida. Shuning uchun baxshi haqida gapiradigan bo'lsa, haqiqatni gapirishi kerak, borini o'rtaga chiqarish kerak. Xalq bizdan shuni kutib turibdi. Baxshini vazifasi u xalqqa nima kerak bo'lsa, nimani kutib turibdi, shuni vaqtida oddiy lo'nda o'zini tilida yangitashtirib berish kerak. Baxshichilik nimani boshlab beradi biza? Tilimizni, tariximizni, an'anamizni, buyuk qadriyatimizni xalqimizga Ma'naviyatimizni. Yetkazib berishdagi eng zo'r vositachi, yetkazuvchi og'zaki jurnalist deyman man. O'zimni fikrimda-da. Ana shuning uchun millatlar bor, elatlar bor, dunyolar, zamonlar, makonlar bor. Hammasida baxshisi bo'lgan ular. Hammasini baxshisi bo'lgan. Ular zamon tanlamagan, makon tanlamagan. Hatto Məşrəbdən bir söz gəladi, la məkandan joy olib, mən bu məkanda ne qilay degan joyi bor-da. Bu degan baxshi nera borsa qadriyat, mas'uliyat, tarbiya, falsafa xalqning ichida yurib. Aristoteldan tortib bugungacha 2500 yillik tarix. Aristoteldan tortib hozirgacha xalq donishmandligi, xalq donishmandligi, xalq donishmandligi degan so'z bor. Bizda folklor deymiz hozir buni. Folklorning shu lug'aviy ma'nosi xalq donishmand. Xalqni o'zidan do'lasan, o'zidan o'rganasan, o'zidan eshitasan, o'zini do'ldirib borasan-da. Ana shu yana bir narsa bor. Bu e'tibordan chetda qoldi ko'pincha. Tasavvufda ham bir narsa bor. Bayazid Bastami yo'q hozir. U sana tasavvufni o'rgatib berib bilmaydi. Lekin bu narsa o'zi sen topib keladi. Qanday bir odating bilan, o'zingning shaxsiy bir zehniyating uchun, yo bir fidoyiliging uchun, yo kasbingni, elingni, yurtingni sevganing uchun yetib keladi sanadan. O'zi ayrilmaydi sendan. Yo'q narsani ham esingga solaveradi. Yine oddiy misol. Shu man masalan necha yil aytmaganmiz? 50 yil aytmaganmiz bir dastonni. To'g'ri kelib qoladi, shu dastonni aytishga. O'z-o'zidan kelaveradi. O'z-o'zidan. Buni o'zi katta bir mo'jiza baxshilardagidan. Shuning uchun bizni bu tutgan yo'limiz o'ta to'g'ri yo'l, bundan tashqari tarbiyali yo'l, an'anaviy. Ustoz, bu narsani qilishimizdan maqsad shu xalq bilan muloqot qilish, xalq bilan suhbat qilish, xalq bilan yaqinlashish. Sababi yana to'ylarda, o'tirishmalarda, bayramlarda o'zingiz bilan birga bo'lganmiz, otamiz bilan bo'lgansiz, birgalikdan ijod qilganmiz. Ozgina sal uzoqlashib bo'ldi xalqda ozgina. To'g'ri? Hozir, yalla deymiz, ya boshqa yo'llar o'tib ketildi. Xalq mana bir yana asta sekin aylanib shu ijodga kelayotir. Bu narsani qilishimizdan maqsad shu narsada. Albatta shu. Shunga bir o'zingizni bir tushunchangizni bersangiz. Endi zamon silsilasi degan narsa bor. Tarix o'zgaradi. Oshiq Ahmad Ozarbayjonning buyuk oshiq baxshisi edi-ku. Dunyo har pardada çalar o'z sozin deydi. Zamon zamonni eshittirar ovozin deydi. Endi bola baxshidan bir so'z aytamiz. Hayot bor ekan, jamiyat bor ekan, xalq bor ekan, baxshichilik davom etadi dedim ha. Bunga asos soz bilan suhbatni yalan demanglar. Odam ata bunyod bo'landa bordir. Obul Hobul onasini qarnida ular ham dunyo. Buni rivoyatini aytib bergan otamiz bizlardan. Uni shunday bir baxshilarga qarshi bir shu bir vaqtlari zamonku bu ruhoniyat, ruhoniylar shu baxshilar yolg'on so'zlaydi, bular gunoh botadi deb qirg'in etganlar. Shunda qarri baxshi bor ekan bir. Buni masalan zo'rda o'tiribdi mening deydi. Podshoni oldiga borib hisobotini berganlarki, bir qarri baxshi qolgan, bir nafasi bor, bir yodamni o'ldirmakka keladilar. Amr vojib. Shu vaqtda ne gap ishini. Men shu podshoni oldina bir olib boring deydi. Undan keyin o'ldiraveringlar deb. Baribir so'nggi so'zi qabul qilinadi. Podsholar olib bordilar, dandirab turibdi, baxshi bechora. Taqsir, mani ikki og'iz so'zim bor, shuni eshitganimdan keyin meni nishab o'ldirsangiz o'ldiravering deydi. Sizdan burun saltanat bo'lganmi? Bo'lgan. Olam xalq bo'lganmi? Jamoa bo'lganmi? Bo'lgan. Shu vaqtda baxshilar bo'lganmi deydi. Ava. Asa sizdan keyin ham bo'ladi deydi. Dutorni ham olib chiqqan ekan u. Ava, Yodingizda shunda bo'lsa. Shuni aytib beradi ya, soz bilan suhbatni oldi. Endi buni tarixini Rahmatjon Qurbonov, Xudo rahmat etsin. Ağa qaysi kitobda bor dedi. Mulla G'oyib aytib, Mulla Nafasda bormi dedi. Ava. Shu Mulla Nafasdan hammasini qidirdik, chiqmadi o'sha yer ichidan uni da. Shu dastonni, shu eng uni bir qadrli, qimmatli yeri Mahabharat dastonida bir so'z aytiladi masalan. Bu daston eng qadimiy, eng mukammal, eng afsonaviy daston. Sanskritda yetib kelgan u bizlarga. Shunda aytadi, zamon keladi, vaqti keladi deydi, iymon so'zi aytiladi, lekin ahamiyat kasb etmaydi deb ketgan joyi bor-da. Dostonni bizni o'tmishimizni o'chirmaydi. Getirib beradi, ishqilib tasavvuf bilan keladi, ustoz bilan keladi, og'izma-og'iz keladidan qadim qadriyatlarimizni, tilimizni, boshqasini, shahar qishloqlarimizni nomlarini, shevamizni saqlab beradigan eng buyuk ta'limot va o'lmas ta'limot bu. Albatta, butun dastonlarimizda shu o'zbek xalq lug'atiy ma'nolari saqlanib qolgan, so'zlari saqlanib qolgan. Masalan, viloyat degan so'zlar bir zamonlari oblastda aytilgan. Chordog'li Chamnibel viloyati yoki dunyoning ulvori so'zlarining burundan ko'p bo'ladi. Qarang, so'zlar qarang, ulvori so'z. O so'zlar ko'p so'zni chiqib ketdi. Hozir gapirib turibsizlar Eroniy, Shirvoniy. Buni man ochiqlik kirgizib ketay. Dastonchi atamizda man hisoblab chiqquncha 200 yaqin ko'y bo'lgan. Biri-biri undan o'xshamaydi, biri birisini ritmi narsa. Shu kuylarni otasi Aqsaq Shirvoniy bo'lgan. Chunki ikki oktavada ijro qilish qiyin-ku bir ovoz. Ikki oktava bilan. Keyin mutaxassislar bilan yaxshi sozanda muzika maslahatlashib ko'rsa, notaga olamiz dedi. Odamboy do'stim aytdi. U haqiqiy sozanda dedi u Xorazmiyda. Bilaman, taniyman. Notaga olib kelib man yetmadi tafakkurim dedi. Ana bu Aqsaq Shirvoniy o'zim ham hayron qoldim. Xorazmda chalingan qaysi bir ko'y bo'lsa, uni ichiga girib o'tib ketgan. 3 переход bor bir ko'yda. Endi Kalta Shirvoniyni aytib turibmiz. Kalta Shirvoniy bor. Ana shuni akam dutorda mana magnitofon lentasidan yozib berdilar. Lekin ovozi yetmay oktava past aytganlar. Shu narsa yo'qolib ketmasin deb turib, yaxshi niyatda. Rahmatli. U ustozlarning nimasi bilan ustoz bo'lgan u. Ustozlar haqida gapiradigan bo'lsang, endi buni u qaysi tomonlama? Ustozlar ota bobolarimizda har birisi o'ta donishmand bo'lgan. Albatta. O'ta halol minonli bo'lgan. Tarbiyani o'rnina qo'yib berib bergan. Onalarimiz ham shunday bo'lgan. O'tib ketdilar, Xudo rahmat qilsin. Otamizni har bir so'zi o'zi Kitob, bir kitobda. O bir kitob. Tuni ham professorlar aytdiku, hali bir kitob, bu minglagan kitoblar chiqadi. Chiqqan ham-ku shu vaqtdan ham. Chiroyli fikrlari bilan, niyatlari bilan, maqsadlari bilan, umidlari bilan. Endi shu Komiljon ustozimizni katta hissasi bor-ku, man 57-yilda qabul qilib olgan atamdan so'rabman. 57-yilda hali birinchi klassda endi boryapman. To'ylar olib borib olib kelaman, olib ketaman bekin deb. Shundan keyin qachon kelsa olib birga bor. Shunda ustoz aytar ediki, otang shunday bir daryo bu der edi. Bir qo'shiqdan 10 kishi u qo'shiq yaratib o'tiribman. Bugun endi shu Komiljon ustozni o'zini qo'shiqidan meni o'zim 10 qo'shiq aytib bilaman. Shuni bir qo'shiqni o'zini to'ldirib. Ustoz shogird an'anasi. Bedaki yotgan xazinada, bedaki yotgan tafakkurda, bedaki zehniyatda, xalqni tanishda, xalqni tushunishda. Xalq o'z o'zidan kelmaydi yoniga. Albatta. Ularni otamiz bir yerga borsa, endi o'tib ketdi zamonlar. Shu qishloq bir qishloq odam bo'lsa, 10 qishloqdan odam kelar edi. Non uchun emas, ovqat uchun emas, dasturxonlar to'kilsin bo'lmagan hech qachon vaqtda. Bir og'iz so'zini eshitamiz shuni deb. Xalq shunday donishmandki, meni bir she'rim bor. G'azal yozganman. Baxshidan chiqsa ovoz, etkil vujudingni quloq. So'zlagan nodon bo'lsa, tinglash uchun dono kerak deya. Dono tayyor. Faqat uni o'zingga ergashtirib, unga o'zingni tushuntirib, uni tushunsang bo'ldi. Ana shunday bir mukammal ansat ish emas. Man baxshiman ham aytib bering shu o'rinda. Man baxshiman so'zim manzur bo'lganga, yaqin avliyoni qadrini bilganga. Bilganlar aytinglar ko'p bilmaganga, hofizga har nafas oxir zamondir. Bugun avj yetmasa erta tamomdir. Salomat bo'ling, ustoz. Hozir eslatding yana bir narsa, Rahmatjon Qurbonov bilan sho'ra keldik. O'tirib o'tirib, как раз shunda bo'lib ketdi-da. Unda men asli meni she'rimda undaq aytilmaydi u. Unga bir she'r taxlab tayyorlab qo'yib, Rahmatjonda hozir internetda chiqib turibdi, eshitib turibdilar uni. Kelib o'tirdik. To'lqinbek aytdim, To'lqin dedim, nova sozlangan dedim. Si bemol dedi. Sozda siya dedim. Usta, ustang men bu sozla dedim. Rustam ham bor ish qilib. Yaxshi doirachilar bor. Yuzini ko'zidan degan narsani aytib berdim. Men baxshiman so'zim manzil bo'lganga, yaqin avliyoni qadrini bilganga, bilganlar aytsinlar, ko'p bilmaganga kuylashim dard, ohim daston Rahmatjon edi-da. Men ya kasal bo'lib yiqilgandan keyin hofizga har nafasda uni o'tirib berdim-da. Buni ham eslab o'tib ketdik yana. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Hozir yana shogirdlaringiz bor. Har insonni o'zini bir maktabi bo'ladi, o'zini bir yo'nalishi bo'ladi, o'zini bir yorqin izi bo'ladi. Bola baxshi ota bo'lsin, otamiz Norbek baxshi, Qalandar baxshi, Matyaqub baxshi, Karim baxshi, shularni shogirdlaridan bir jup birgalikda o'tirib eshitamiz. Ruxsat bersangiz. Bo'ldi. Salomat bo'ling. Ruxsat. Katta rahmat. Sog' Sog' bo'ling. bo'ling. Jungle. Baxshimiz Toyir baxshidan eshitamiz. Marhamat. Toyir baxshi qaysidan aytadi endi? Xirmondalidan. Marhamat. Ana Go'ro'g'li sulton Xirmondalidan kelgan salomnomani bayon qilgandan keyin Parizod aytdi: "Ey Go'ro'g'li sulton, ya xondan bir yo sipohiydan kelgan xabar emas, o'zi bir qiz boladan kelgan xabar ekan. Uning uchun mening oldimga kelmak ne kerak edi, men bilan gaplashmak ne kerak edi? Shu salomnomani olib kelgan kampir bilan birga ketavermabsan. Ana endi ketsang 361 kalla seniki bo'ladi" deb qaytarib berib, maslahat berib aytib turgan. Haramilik chigitga yarashmas, olsang nasihatim gitmaya Go'ro'g'li. Qonxo'r qiza ahvoliga qarashmas, olsang nasihatim gitmaya Go'ro'g'lim. 360 baxsh polvon boribdir. Ochishib bir tutishib o'libdir. Endigi omoni sana yay qolibdir. Olsang nasihatim gitmaya Go'ro'g'lim. Ay! Bundan barıp şehir bostan barıp git. Hak yadını kökreğine salıp git. Aşınaydın pirden dua alıp git. Alsan nasihatim gitmeye Go'ro'g'lim. Ağa Yunus gitmedi be zar yıllar. Haramili bu çigitni xavreyler. Basar yıkan ikinci xanlı tavreyler. Alsan nasihatim gitmeye Go'ro'g'li. Alsan nasihatim gitmeye Go'ro'g'li. Rahmat Toyir ustoz, salomat bo'ling. Endiki navbatni Yangiariqdan kelgan baxshi Qalandarov Mahmudjonga beramiz. Marhamat. Oshiq Mahmud destonidan parcha. Ana Mahmudjonning otini boshini qizlar qo'yib yuborgandan keyin Mahmudjon otini yo'g'ratib ketaverib, ko'p zamonlar yo'l yurib, bir avvol ustidan duch bo'ldi. Shu avvol ustida yo'l ustida gel Qambarjonni uyim shu yo'lni o'rnida bir yaqin yerda emasmi ekan deb surishtirib so'rasa, Qambarjonni uyim yaqin joylarda edi. Ana Qambarjonni bir singlisi bor edi. Qambarjon ham bir g'arib yigit edi. Günde ovqat guzarlik qilish uchun bir non boyni tandirına o't yoqib, qilgan xizmatini bir non olib ovqat guzarlik etadigan edi. Shunda Qambarjonni singlisi borib, "Og'a, men sana bir ozoda mehmon topib geldim" dedi. Mahmud Qambarjon ham singlisini tutib depalamakka qaradi. "Ey, sen ne desan sen? Men o'zim ovqat guzarlik qilish uchun bir günde bir nonboyni tandirına o't yoqib bir non olib gün ko'rsam, sen bana mehmon topib geldim deysan" dedi. Nonboy ham bir xo'shqiliqli yigit edi. "Ey xon o'g'li" dedi. "Avval seni kimdir yo'qlab kelsa, buni xabarini olmoqqa deyish olasan. Ana borib bir bugungi qilgan mehnatingga bir noningni oldan borib ko'r, bo'lmas demasa bizning yoniga getir" dedi. Qambarjon ham o'yna borib qarasa, odli do'nli bir Mahmudjon degan ozod yigit o'tirgan edi. Qambarjon ham bildiki, bu yigitni o'z voqeasida ko'rganligi yodina tushib, Mahmudjonga qarab bir so'z aytar oldi. "Gel qardoshim, sendan xabar oloyin, og'a gelganingni bila bilmadim. Sana gelgan derde qalqon bo'layin, inim gelganingni bila bilmadim" dedi. Gel kardeşim ey senden haber alayın ey, alayın ey, alayın. Seni gelyanın ey bilmedim ey, bilmedim ey, bilmedim. Sana gelyen derde kalkan ey, bulayın ey, bulayın ey. Ava gelyenin ey bilmedim ey, bilmedim ey, bilmedim. İnim gelyenin ey bilmedim ey, bilmedim ey, bilmedim. Yatardım düşüme girem ey, İravlar ey, İravlar. Havlu haberinden haber ey, bir yavlar ey, bir yavlar. Meclis kurup ey meyhanede ey, yürü yavlar ey, yürü yavlar ey. Curam gelyenin ey bilmedim ey, bilmedim ey, bilmedim. İnim gelyenin ey bilmedim ey, bilmedim ey, bilmedim. Oğlum Kamber ismi yardadır. Bu caylarda yalnızlık bir faydadır. Maksat murad hemmesi hemroydadır ey. İnim gelyenim ey bilmedim ey, bilmedim ey, bilmedim. Seni gelyenim ey bilmedim ey, bilmedim ey, bilmedim. Rahmat, salomat bo'ling. Endiki navbatni yosh baxshilarga bilim, ilm berib turgan baxshimiz Ko'palbek Abdullayevga beramiz. Hattoki butun shogirdlari bilan kelganlar. Hozir o'zini ijrosida bir dastondan parcha eshitamiz, keyin shogirdlarni eshitamiz. Marhamat. Əvəzxan dastanından parça. Göroğlu'nun Batır oğlu Əvəzxan Hunkar Şah padşaha əsir düşgəndən sonra. Bu gap Go'ro'g'liga kelib ketdi. Ana Go'ro'g'lining 24 ming tekali turkmani 18 ming uyli iladromi bor edi. Bu bir katta bir og'izbirchilikli el bo'ladi onadi. Ana shularni ichinden sen dur men o'laman degan yigitlardan 40 yigitni saylab olib Gürciston viloyatiga qarab ketaverdi. Go'ro'g'li ko'p zamon yo'lni tay qilib borgandan so'ng uzoqdan bir chang'u ko'rindi. Ana Go'ro'g'li yigitlarni to'xtatib aytdiki, sizlar şurada bir oz edep saqlab tursanglar. Shu chang'u ma chang'u ekan, men bir shundan xabar tutib keling deb g'iyro surib borib qarasa, 40'isi dutorli sozanda, ikkisi yasovuladi. Go'ro'g'li bulardan yo'l so'ragan kishi bo'lib qarab aytdiki, ey jo'ralar, qaydin borib qaydin kelasizlar, o'zlaring kim bo'lasizlar dedi. Ana shu vaqtida yasovullardan biri chiqib aytdi, sen jo'ra bizlardan xabar tutmoqchi bo'lsang, Chordali Changli viloyatida Go'ro'g'li degan bir sunni durayan. Ana shuning botir o'g'li Avazxon bizni podshomiz Xunkar shoh podshohga asir tushib yotibdi. Bizni podshomiz 40 kundan beri to'y berib yotibdi. Ertang choshga shu Avazni dori osiladigan to'yi, ana shu to'yga bu sozandalarni olib boryapman dedi. Ana shu vaqtida Go'ro'g'li Abbosda bir yaxshi ish olib boryotir ekansizlar. Eğer xohlasangiz mening elimda ozmoz sozdan suhbatda xabarim bor. Sozimiz sozimizga, so'zimiz so'zimizga tushsa, meni shu to'yga bir olib ketsangizlar bo'lmasmi ekan? Shu vaqtida podshodan otliq borgandan so'ng xo'mpayishib ketgan sozandalardan biri chiqib aytdi: "O, bajozi qalandar, seni eling terskurak yoli, seni elingda to'mpay onlashmaydi. Eğer birimiz sana bu dutarimizni bersak, ya torunu uzasan, ya pardasini bejo etasan. Podshoni eldina borganda bizni mattalatasan" deb ustundan kulib o'tib ketaverdilar. Ana shu vaqtida Go'ro'g'li obba, bular meni otimdan, do'nimdan Go'ro'g'li ekanligimni bilmadi. Bulara endi o'zimni tanitmasam bo'lmas deb eldindan kasalab chiqib aytdi turgan so'zni. Qalandarni dama gezgan saroyi duri yoqut sarrohdir qalandar. Aslım sorsang o'zim salloh bachchasi, zolimlarning sallohidir qalandar deb turgan yeri. Qalandarni demaya gezgan saroyi, saroyi, ay galay saroyi, dur yoqut sarrohdir qalandar, qalandar. Aslım sorsang o'zim ay salloh bachchasi, yo bachchasi, ay galay bachchasi, zolimlarning sallohidir qalandar, qalandar. Zolimlarning sallohidir qalandar, qalandar. Arkamıza pirin pence urandır ey urandır. Hazreti Ali'ye nefesey oğlum diyendir. Dağınıma alsam şiir arslandır kalender ey kalender. Hay dokuzunda talaba yori qildim ay maydonni. 10 yaşımda marq ayladim ay anam rayhonni. Endi sanam ay o'qiyay yori ay birday iymon, yo'qsa seni amon qo'ymas qalandar qalandar. Mən sorsam Gürcistana gelmişem, gelmişem. Ey gel ey gelmişem. Muradımı zalimlere vermişem, ey vermişem. Lakabımın mən kalender koymuşam, koymuşam. Ey gel ey koymuşam. Danımasan Güroğlu'dur kalender, ey kalender. Danmasan Güroğlu'dur kalender, ey. Kalender ey aman ey aman. Sana edayım benim. Jungle. Bola baxshi maktabining eng kenja namoyandalaridan birisi Karimboyev Shohjahon. Yaqinda Toshkentda borib baxshilar festivalida qatnashib, konkursida qatnashib, birinchi o'rin ham g'olib bo'lib keldilar. Bu yerda yana birinchi diplom, darajali diplomdan namuna turibdi. Yana bu yerda ordenlar ham bor. Salomat bo'lsin. Marhamat, yosh baxshimizga navbat beramiz. Qaysi dostonni aytasiz? Oshiq G'arib va Shohsanam dostonini eshitamiz. Yangi O'zbekistonning dostonlari ko'p, dostonlarga yarashgan bo'stonlari ko'p, Go'ro'g'li, Alpomish qahramonlari ko'p, Og'a Yunus Barchinoy mehribonlari ko'p. Oshiqlik yo'linda G'arib Shohsanam dostonini tinglagin ey ona O'zbekiston. Alqisa G'aribjonni yori Shohsanam Shola podshoga adoqlanib to'y boshlagan vaqtida G'aribjon kalli suratida bo'lib, ko'r bo'lib otgan onasining yoniga kelib, tilla dastari qazma tutamni so'rab olib, ko'shk ostiga bordi. Borib qarab ko'rsa, 40 sinari ko'cha qurilgan. Ko'shk ustida Shohsanam bilan Gulnahor Parizod ko'shkning ostidagi baxshilarni ko'zlab turadi. Shu yerda Shohsanamni ko'rsangiz, ko'rmak uchun ko'z kerak, ta'rifine so'z kerak. Qo'llarni xina qilgan, qoshlarni o'sma tortilgan, lablarni qizil bo'yalgan. 14 qizil oydek bo'lib, panjai oftobdek bo'lib, 7 qat pardaning ichida o'tiradi. Bir baxsh aytib, bir baxsh ham kesib turadi. Navbat G'aribjonni aytganda, tilla dastor qazbutonni qo'liga olib, Shohsanamga qarab, qiyqirib bir so'z aytdi. Avvallar tungacha qarab shirmondan bir yor so'ziga tushunma geldim. Ey baylamang do'stlarim, meni keldi deb bir yor so'zlarga tushunma geldim. Ağır tungacha qarab shirmondan bir yor so'zlarga tushunma geldim. Ay baylamang do'stlarim, meni keldi deb bir yor so'zlarga tushunma geldim. Bir yor so'zlarga tushunma geldim. Neçə illər gezdim sergerdon bo'lib, Hurmatga nomatga sirim berdim. Murod yetganini tushimda ko'rib, mardona qo'limni tutimda geldim. Beyor so'rovsini tushimda geldim. Haraptan gelmişem namazdan nirde, Kevala çölünü aldım günörde. O yolda yürüdüm belente yolda, Bir yardın olsuna düştüm de geldim. Bir yardın olsuna düştüm de geldim. Oy, oy bu toyni toy demay biling yer, ya'ni farmoni. Ko'tarib keldim ey. Qurbon bo'lay yarning qaddi bo'yni. Oshiq g'arib shoh sanamning ey to'yina Mavlon qanot berdi, uchdim dor geldim ey geldim. Qadrli teletomoshabin o'rtoqlar, bir to'da baxshilar bor ena bu yerda. Xorazm baxshichilik maktabining asoschilari va davomchilari. Hozir navbatni O'zbekiston xalq baxshisi Norbek aka Abdullayevga navbat beramiz. Marhamat. Baxshi bog'dan bir termami, Maxtumqulimi, dastonlardami eshitamiz. Jungle. Bir sözüm uyalaman aytmaka, aytsam öldüresən, aytmasam ölem. Xitoyi barmaktan xinavlı qo'lda, tutsam öldürersen, tutmasam ölem. Xitoyi barmaktan xinavlı qo'lda, ey, tutsam öldürersen, tutmasam ölem. Ben seni sevemem can bile dilden, sen beni sevmekte korkarsan irden. Xitoyi barmaktan xinavlı kuldan ey, tutsam öldürersen, tutmasam bilem. Xitoyi barmaktan xinavlı kuldan ey, tutsam öldürersen, tutmasam bilem. Beni sorsan keldim mestan elinden, kurban bolsam sen şiirin tilinden. Menem kuşsam seni nazik dilinden, ey, kuşsam öldüresen, tutmasam ölem. Menem kuşsam seni nazik dilinden, ey, kuşsam öldüresen, tutmasam ölem. Aşk kemer aşna buldum aldına, hiç tinchlik bilmez seni o'yinga. Ben korkamam kolum salsam boynuna, sevsem öldürersen, sevmesem ölem. Ben korkamam kolum salsam boynuna, sevsem öldürersen, sevmesem ölem. Sevsem öldürersen, sevmesen ölem. Jungle. Rahmat Norbek aka, salomat bo'ling. O'zbekiston xalq baxshisi endi bobo baxshilar. Norbek Abdullayev. Jungle. Endi bizlarni Xorazm baxshchiligi, Surxondaryo, Qashqadaryo baxshiligida badihago'ylik degan narsa bor. Xorazm baxshiligida bu narsa kam, yo'q hisobi. Bunda bir avo ko'rvadingmi, bormading, Xirmondalini, G'arib Shohsanamni, Guro'g'li Baziriyonni ta'rif qilganda shu narsa, hey, Toyir aka bormadingiz shu davrada. Siz ham ko'rvadingizmi Guro'g'lini degan bir so'zlari bor. Shunday holatda bizlarni Xivomizdan otamizni bola baxshi ustozining shogirdlari Nurmat baxshi deyotgan. Uni Nurim baxshi deb ham aytiladi. Shuni o'g'illari Bahram baxshi. Nurmetov bola Shu indiki navbatni badiiy haygo'ylik bilan shu kishiga beramiz. Baxshimiz Bahrambek baxshi. Marhamat. Endi bu kishida shunday so'zlar bor, ta'riflar bor. Hozir shu ijrosida bir 6 kublet holatda aytib beradilar. Hamma shunday ulug' insonlarni yer yuzida odamzodni bizani asrimizda afsonaviy deb nom qoldirgan buyuk bolabaxshi ustozni hozir yoshi bilan bergan bo'lsa, shunday ustozlarni qolaversa qolgan izimdan izlash ustozlarni duolarni olish nasib etaversin. Shu o'tganlarni yodlab, oshigan efirdan madad so'rab aytgan so'zini aytib beramiz. Şerinden yol alıp Pirim deryayına geldim. Bir Xudo ko'nglimga solib ey, otam deryayına geldim. Pirim men yonına geldim. Yaratgan ko'nglimga solib ey, Pirim deryayına geldim. Atam deryayına geldim. Pirim ölmez desene, Yaralarning bir sana, Sazanda baxshilar pir sana. Pirim deryayına geldim. Atam deryayına geldim. Sazanda baxshilar pir sana. Atam deryayına geldim. Pirim men yonına geldim. Bastım halis kadınlardan, yol soradım adamlardan. Palvon pirdin kadam yodan ey, Pirim deryayına geldim. Atam deryayına geldim. Palvon pirdin kadam yodan ey, Atam deryayına geldim. Pirim men yanına geldim. Devlet başı bol başımdan, Gül yelde huşumdan, Fatyan alinde düşümde, Atam deryayına geldim. Pirim men yanına geldim. Ak Fatyan alinde düşümde, Pirim deryayına geldim. Pirim men yanına geldim. Yol başı bulur başımda, Devlet sen savi solumda, Nelerin düşken tağır elimde, Atam deryaya geldim, Yerim ben yanına geldim. Nəzərin düşkən tağır elimdə, Atam deryaya geldim, Yerim ben yanına geldim. Aziz hurmatli shinavandalar, bugungi baxshilar davrasi ko'rsatuvini yakunlaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda Xudo xolasa yiralishma, aytishuv yoki bir dastonni alohida olib birinchi ashulasi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi ashulalari bilan yakunlashga harakat qilamiz. Sog' salomat bo'linglar.